Hop, sizlarga savol. Bir kishi do'ppi olgani do'konga kiribdi. Do'ppingiz nechi pul desa, 15 so'm debdida. 15 so'm desa, u kishini, xaridorni 50 so'm butun puli bor ekan. Yani hozir Arabistonda biz real deylik, 50 real butun puli bor ekan. 50 real beribdi. Ne do'ppini berib, qaytib beray desa, mayda puli yo'q ekan. Сдача yo'q. Endi shogirdga beribdi, bor qo'shni magazinga, qo'shni do'konga chiqib maydalab chiqib. Endi chiqib qo'shni magazindan pulni maydalab chiqibdi. Endi do'ppini berib, 35 real сдача ni bergan, ketgan. Покупатель ketgan, xaridor. Keyin bir mahal narigi pul maydalab bergan do'kon yugurib chiqibdi. Mana 50 real puling подделка ekan. Hazakam ekan. Qarasa, rostdan hazakam. Keyin haligi do'ppi sotgan olib, mayli olib kel deb olib turib, boshqasi ham kuymasin deganda, hali 50 real yirtib tashlab yuborganda, qo'shni do'konchiga o'rniga boshqa original 50 real bergan, toza 50 real. Вопрос, savol shundaki, shu haligi do'ppi sotgan odam necha pulga kuygan, shuni topish kerak. Убытка si qancha bo'ldi, ziyon. Topinglar. Qani.